Alaykum aka, yaxshimisiz? Yuring supaga. Nima deyapsan? Kerak. O'zim gaplashib olaman. Nima deyapsan? Chiroyli Man san oldingga telefon olgani keldim, to'g'rimi? Qo'l ko'tarish kerakmi shuncha? Nima qilish Man kerak? O'tiruvdim o'zim uchun. Ahvolingni qara, oldimga chiqib kelganingni. Xo'p, nima qilganman? Odamga o'xshab chiqmaysanmi? Xo'p, man edim shu, sizga nima sotib bo'lmaydi Ne telefon? Narmani gapiring deyapman. Ko'rsangiz ko'ringda oling narmani, unaqa menga unaqa Sal o'zingni gapirmang. bossol. O'zbekiston bir burchagiga chaqirgansan o'zi. Mana kim bu? O'zimman. Orqalari sinayotibdi. Sinsa nima qilayman? Sal chiroyli gaplashyapman. Nechi Hop. kodi? Ha? Kodi. 322. Guli, qaror. Kimni chaqiryapsan? Ana uni olib berib. Bu kredit ekan u. Kredit emas bu. Kredit bu. Kredit emas, oladigan bo'lsangiz oling, aka, asabni buzdingiz, to'g'risi. Bu kredit u bu. Kredit Nechi emas. pul bu? 1000 dollarga beraman men. 1000 dollar? Ha, undan u yoqqa tushmayman. Mana shu chakingni uraman mana shu telefon bilan hozir. Aka, 1000 dollarga beraman. Chakingni o'zim uraman aka, nomman. to'g'risi. Nechi pul olasiz Nechi pul? oxirgi narx? Orqalari sinayotibdi. Sinsa ham farqi yo'q, aka. Kreditdan oshirib berasanmi? Oshirib Bunaqa beraman. telefon sotish mumkin emas o'zi, Xo'p, bilasan? Xo'p. Bo'ldi. Qayerdan olgansan? Olganman ish qilib. Bo'ldi. Nechi pul? Bo'ladigan aka 800 beraman, bo'lmasa bermayman. Menga qara, 400 beraman, menga o'tdi telefoning. Hozir boramiz, to'lovini qilasan, oshtirib berasan. Uzr so'rang urganingiz uchun, ey. Menga qara, menga tiklanma, mazangni qochirib qo'y.